Men uchun duo qiling shayxim. Rabbimga nima deng? Oysha meni sevsin shayxim. Oysha seni sevishini juda xohlaysanmi? Juda. Ana ol. Tonggacha o'gir, zikr qil. Nima dey shayxim? Oysha deb sevganingni ismini ayt. Tonggacha bizni chillaxonada Oysha zikrini qil. Alloh asrasin. Shayxim, Oysha xudo emas-ku. Shuni aytyapman o'g'lim. Tonggacha Oysha, Oysha deb zikr aytsang ham u seni eshitmaydi. Ammo bu olovda, ichingdagi bu to'fonda bir bor Alloh desang u seni eshitadi. Zero insonlar faqatgina ovozingni, Alloh esa qalbingni eshitadi. İnson sokilnikni o'ziga o'xshaganda toparkan. Bular ham oshiq. Sen kabi.